Assalamu alaykum qadrli do'stlar, navbatdagi darsimizga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan OP haqida gaplashamiz. OP nima va uni qayerda ishlatamiz, nima uchun kerakligi haqida tafsilcha gaplashamiz. OP bu Object Oriented Programming, ya'ni qisqartmasi OP bo'ladi. Unda obyekt tushunchasi bor, class, variable, method va constructor tushunchalari bor. Aytaylik, bitta mashina. Bunda har xil xususiyatlar bo'lishi mumkin. Ya'ni marker, model, color, tezligi yoki boshqa narsalar. I unda harakatlanish, hatto-harakati bo'lishi mumkin. Ya'ni metodlar. Start, stop, move, ya'ni harakatlanish, boshlash, to'xtatish, tormoz berish va hokazo bo'lgan birlikda metodlar, ya'ni hatto-harakatlar ham bo'lishi mumkin. OP dagi klasslar bir-birlari bilan ya'ni muloqot qilishi mumkin. Aytaylik, mana bu yerda obyekt 1, obyekt 2 bilan, 3 bilan, 4 bilan va hokazo bilan bir-biri bilan, ya'ni obyektlar boshqa obyekt bilan o'zaro ma'lumot almashishi yoki nimadir buyruq berishi mumkin. OP da asosiy 6 ta konsepsiyasi bor. Ya'ni obyekt bor, class, inheritance, polymorphism, abstraction and encapsulation. Bularni hammasini bir-bir ko'rib chiqsak, birinchi o'rinda obyekt va klassni ko'ramiz, keyin qolgan 4 ta konsepsiyasini ko'ramiz. Birinchi o'rinda Kotlin class va obyektlar o'zi nima degani? Kotlin bu obyektga yo'naltirilgan dasturlash tili hisoblanadi. Ya'ni obyektga yo'naltirilgan yondashuvning asosiy tushunchasi bu murakkab muammolarni kichik-kichik obyektlarga, ya'ni kichik-kichik problemalarga bo'lib turib, uni keyin osonroq yechish hisoblanadi. Obyekt bu xossa, ya'ni holat, state va hatto-harakat, ya'ni behaviorga ega bo'ladi. Ya'ni biz boya aytdik, mashinada holati bor edi, rangi bor edi, modeli bor edi, markasi bor edi va hatto-harakati ham bor edi, ya'ni harakatlanish. Ya'ni o't oldirish, o'chirish, gaz berish yoki tormoz berish. Endi Kotlinda class o'zi nima? Ya'ni obyektni o'rganishdan oldin class nimaligini bilib olishimiz kerak. Ya'ni class bu qaysidir bir obyekt uchun reja hisoblanadi. Obyekt yaratishdan oldin biz birinchi navbatda klassni yaratib olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu kak shablon deb tushunsak ham bo'ladi. Har bitta mashinani yaratishdan oldin uni shablonini tuzib chiqiladi. Va aytaylik, motori nechchilik bo'lishi kerak? Biroq 5likmi, biroq 6likmi, biroq 8likmi? Aytaylik, eshiklari qanday joylashish kerak? Bagaj qanday bo'lishi kerak va hokazolarni hammasini bitta shablon qilib tuziladi va unga qarab turib 20 ta, 30 ta, 1000 ta, 100 ming ta yoki million ta mashina yaratishi mumkin. Aytaylik, yana uy qurilish loyihasini aytaylik. Biz klassni qurilayotgan uyning loyihasiga ham o'xshatishimiz mumkin. U loyihada pollar, eshiklar, derazalar va boshqa narsalar hammasi tafsilotlar berilgan bo'ladi. Ushbu tafsilotlar asosida biz uy obyektlarini yaratishimiz mumkin. Aytaylik, hozirgi kundagi namunaviy uylar, kottejlar deb atayapmiz. Uni bir marta klassini yaratilgan deymiz, ya'ni dizayni tuzilgan, shabloni tuzilgan va hamma joyda, ya'ni Toshkentda ham, Buxoroda ham, Andijonda, Namanganda ham xuddi o'sha shablon bo'yicha qurilishadi. Ya'ni o'sha shabloni bizda klass hisoblanadi. Har bitta qurilgan uy esa u obyekt hisoblanadi. Yana bir misol sifatida ko'rishimiz mumkin mototsikl. Unda xususiyatlar bo'lishi mumkin, metodlar, xossalari. Ya'ni rangi bu xususiyati, ya'ni property, uni og'irligi, necha tezlikka chiqa olishi bu xususiyatlar hisoblanadi. Endi harakat bir amalda ishga oshirish esa u metodlar hisoblanadi. Ya'ni bizda funksiyalar o'tganiga, ya'ni qo'shish, ayirish yoki aytaylik bir ishni qilib kelish u bitta funksiya edi. Endi bu klass ichida biz aytamiz, ular metodlar. Mototsiklda start, stop, drive, break bu mashinadagi bor xususiyatlar bunda ham bor. Mashinani yaratishimiz mumkin. Endi Kotlindagi obyekt sifatida o'zi nima deydigan bo'lsak, bu bitta mashina bu obyekt. Endi uni holatlari,
rangi, brendi, modeli, xususiyatlari. Endi o't oldirish, yurish va hokazolar behavior va uni identitylari bor, ya'ni uni seriya raqami yoki owneri. Endi yana bir misol sifatida futbol o'ynovchi. Futbolchini nimalari bo'lishi mumkin? Ya'ni bu yerda ko'ramiz. Nomi, millati, pozitsiyasi. Endi u necha bilan yuguradi, skilllari, shoot, ya'ni tepishi, pas berishi, dribbli yoki header. Bu umumiy har bitta futbolchida bo'lish kerak bo'lgan narsa. Endi shu futbolchilar orasida Messi ham bor, Ronaldo ham bor. Ronaldoda nomi Cristiano Ronaldo, millati Portugal, pozitsiyasi qayerda o'ynaydi? Markaziy hujumchi. Endi yugurishi boshqasi bulari ko'rishimiz mumkin. Messi ham xuddi shunday bitta futbolchini bitta obyekti. Ismi, familiyasi, millati, qayerda o'ynashi va hokazo. Navbatdagi narsamiz konstruktorlar. Ya'ni Kotlinda konstruktor bor. Bu nima? Ya'ni obyekt yaratilayotganda murojaat qilinadigan bir metod. Boshqa metodlardan farqli bu konstruktor deb nomlanishi shart. Ya'ni nomini biz add to numbers degandek yoki boshqa degandek start, stop, lekin konstruktor degani konstruktor deb nom berishimiz majbur. Konstruktorlar ikki xil bo'ladi, ya'ni primary konstruktor bor va secondary konstruktor bor. Bularni hammasini keling kodda soddaroq qilib tushuntirishga harakat qilaman. Demak, integer idega o'tdik. Bu bizning main funksiyamiz. Endi biz bitta klass yaratib ko'raylik. Ya'ni mashina degan bitta klass. Xohlasak bu yerda yaratishimiz mumkin. Buni keywordda bor. Klass deb nomlanishi kerak. Va endi bunga nom berishimiz kerak. Car. Va endi badiiy qismida buning xususiyatlarini beramiz. Birinchi o'rinda nomi bor. Hop, color'i bor, modeli bor. Var, name. Bu string da bo'lsin. String bu nullable, ya'ni nomi bo'lishi yoki bo'lmasligi mumkin. Demak, buni boshidan null deb turamiz. Endi color'i var. Color string bu ham boshida biz bilmaymiz. Chunki har bir mashinaning rangi, nomi har xil. Null berib turamiz. Endi bu start qilishi mumkin, stop bo'lishi mumkin. Endi metodlariga o'tamiz. Fun, ya'ni bu funksiya start. Endi startda nima qilamiz? Keling bir oddiy print qilib chiqarib ko'ramiz. Print line starting. Yana bitta metodi bor, bu stop. Bunga ham bir chiqarib ko'ramiz. Print line stopping. Bu endi biz shablon tuzib oldik. Ya'ni mashinaga mana shu narsalar bo'lsin va mana metodlari bo'lsin. Endi buni biz obyekt sifatida yaratishimiz uchun esa unga tipini beramiz. Qanaqa var yoki val. Demak bu val bo'la qolsin. Car. Car bir. Birinchi mashina. Car deymiz va qavs ochib yopamiz. Endi bu bitta mashina bu yerda klass edi, shablon va o'sha shablonga qarab turib biz bitta mashina yaratdik. Endi bu mashinamizni aytishimiz kerak, nomi va rangini berishimiz kerak. Buning uchun car va nuqta deymizda bu yerda name'iga aytaylik Captiva. Endi rangi qanaqa bo'lishi kerak degan. Buning uchun ham nuqta color deymiz. Oq. Endi keling bir start stop qilib ko'raylik. Buning uchun car start car stop. Endi yurgizib ko'ramiz. Mana yurdi va to'xtadi. Endi keling yana bitta mashina yaratib ko'ramiz, ya'ni mashina obyekti. Val
kar ikki. Buni ham şu ziyaretge şablonlar olamaz. Şimdi kar ikkini nomi. Delik lasetti. Va kar ikki endi rangi. Colorini beramiz. Qora. Kar ikkini ham yurgizib i tugatib stop qilib ko'ramiz. Start. Kar ikki. Stop. Bu yerda endi starting, stopping, starting, stopping. Endi shuni aniqroq qaysi biri yuryapti, qaysi biri to'xtayotganini kerak mana bu yerda bir chiroyliroq ko'rsatamiz, ya'ni nomi shu mashina yuryapti degan ma'noda. Name. Ya'ni name nima? Bizda Captiva yoki Lacetti. Captiva starting. Yoki mana bu yerda ham aytamiz yana. Name stopping. Tashlaymiz. Endi boshqatdan rang qilib ko'rsak, tushunarliroq bo'ladi. Captiva starting, Captiva stopping. Lacetti starting, Lacetti stopping. Endigi navbatdagi narsamiz, mana bu color va name-larini birdaniga biz mana bundaqa alohida qilib bermasam, bittada berishimiz ham mumkin. Buning uchun bizga konstruktorlar kerak bo'ladi. Boya aytdik biz, konstruktorimiz ikki xil bo'ladi. Primary bor i secondary konstruktor bor. Primary konstruktorda mana bu yerda nomini bergandan keyin qavs ochib yopamiz. Va bu yerga endi propertylarini beramiz. Ya'ni propertylar nima edi? Mana bu nomi va rangi edi. Bu yerda aytamiz var name string. Endi mana bularni nima qilishimiz kerak? O'chirishimiz kerak, chunki mana bu yerda berganimizdan keyin buni boshqa bu yerda xuddi o'sha nom bilan bera olmaymiz. Keyin var color ham stringda. Endi mana bu yerda xatolik beryapti. Mana bu yerdagi color va name-larini sen bermayapsan deyapti. Yo o'chirib tashla yoki ber demoqchi. Aytamiz Captiva nomiga va rangi white. Endi mana bu nomlarini biz qaytadan berib o'tirishimiz shart bo'lmaydi. Va bu yerda ham aytamiz, demak, Lacetti Black va buni ham nomini tashlashimiz mumkin. Endi aytaylik, qachondir bu mashinamiz rangi o'zgartirmoqchimiz. Keling mana buni chiqarib ko'ramiz, ya'ni print kar birini rangi colori. Endi buni colorini biz o'zgartirsak bo'ladi, chunki nimada berdik? Varda berganmiz. Var o'zgartirsa bo'ladi degan narsa bu. Kar bir tochka color. Endi biz direkt motiviga o'zgartirganmiz. Motivi. Yana xuddi shuni chiqarib ko'raylik. White. Keyin nima bo'ldi? Rangi o'zgardi motiviga. Keyin endi mana bu startni bir yana ham aniqroq qilib ko'rsatamiz, ya'ni Captiva qaysi, ya'ni rangini starting deymiz. Name, ya'ni buni oldinroqda bersak bo'ladi. Color qora Captiva yoki oq Captiva starting. Bu yerda ham color. Bularni endi olib tashlaymiz. Buni start stop qilib bo'lganimizdan keyin kar birda endi rangini o'zgartirib yana bir start stop qilib ko'ramiz.
Black gözü yoktur. Tepedeki iki daha sanırım. Askerlerin rolümüz. Kontrol F5 mi? Kaytar anklamız. White Captiva starting. Ha? Black. Gelin şimdi ikinci yani secondary constructor hakkında hem bir özgün malumat veririz kitabımız. Secondary yani ikinci constructor da verişimiz için ona bir de constructor de çakırışımız gerek. Ve şimdi bizde bana bu primary constructor da yani birinci. Bunu halasak normal bir de verişimize mümkün. Constructor da. Yok ki vermezliğimiz de mümkün. Kaçan bir iş gerekliğine keyingi derslerde tutamız. Hazırca vermeye durduramız. Ve şimdi secondary konstruktörü çakırtkenimizde birinci konstruktörde ya malumatlarımızı bir varışımız gerek. Yani iki nokta kullanırız. This. Ve bunge şimdi normal color'da bir işimiz gerek. Eğer biz başıda maşinamızda etelik konstruktörü hiç nasıl bir mahçumasımız. Bunun için biz primary konstruktörüge nom bilan color'ni berib olishimiz kerak. Bu default holatda bo'ladi. Ya'ni bu yerda ruchno yozib qo'yamiz. Nom unknown. Color ham unknown. Agar endi bu yerda bu ikkitasini bermasak, hozir berganimizda buni nek kontrol bilan bo'lsak, mana bu yerga kelyapti. Ya'ni mana bu konstruktorni chaqiryapsan deydi. Agar biz buni bermasak, endi bu konstruktorga kelyapti. Ya'ni bu konstruktorda hech narsa chaqirilmagan, ya'ni nomon berishimiz kerak emas. Rangini ham berishimiz kerak emas. O'shanda endi bu default holatdagi unknown unknown degan narsalarni oladi. Rang qo'yamiz. Unknown, unknown starting. Endi bazı bir narsalarni obyektimiz yaralganda ya'ni initialize qilishimiz kerak. Ya'ni ma'lumot berishimiz kerak yoki nimadirlar deb aytib qo'yishimiz kerak. Buning uchun bizga init block degan narsa kerak bo'ladi. Ya'ni init desak, o'zi block chiqarib beradi. Keling endi shunga bizda bir var. Yaratilgan vaqtini qo'yaylik. Created date. Aytaylik bu string da bo'lsin. String. Created date. Endi aytamiz. 10/01/2021. 2022. Yaratilgan vaqtini ham qo'shib qo'yamiz. Bu yerga shunchaki create date. Aytamizki, mana bu narsani tashqarida emas, faqat mana shu yerda qachonki bu chaqirilganda yaratib qo'ygan deymiz. Ya'ni hamma narsadan oldin mana buni chaqiradi va shu yerda initialize. Endi shu yerda aytaylik, bu create date chiqarib qo'yadigan bo'lsak, mashinamiz qachonki yaratilganda birinchi bo'lib mana shu blokni yurgizadi. Mana qarasangiz 10/01/2022 birinchi yaratilyapti. Va undan keyin mana bu metodlar chaqirilyapti. Ha? Mana bu yerda birinchi yaratdik. Yaratganimizda bu yerga keladi-da, mana bu konstruktorimizga init blokni yaratadi. Va init blokda nima qildik biz? Create date chiqardik. Va Captiva 10 yanvarda yaratilgan oq Captiva starting deb. Bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Keyingi darslarimizda yana ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar.